Hayotda hech narsaning kafolati yo'q. Ertaga nima bo'lishini esa hech kim bilmaydi. Ammo ba'zi holatlar uchun oldindan ehtiyot choralarini ko'rish ham mumkin. Masalan, avtosug'urta orqali yo'l transport hodisalari holatlarida xarajatlarni kamaytirish mumkin. Buni kimdir biladi, kimdir esa yo'q. Xo'sh, O'zbekistonda faoliyat yuritayotgan sug'urta kompaniyalari xizmati nechog'lik sifatli? Ularga aholi vakillari ishonadimi? Biz ayni savollar bilan yurtdoshlarimizga murojaat qildik. Albatta, ha, yordam berishgan. Yetishgan, lekin o'zim hali boshimga tushmagan. Tushmasin ham u. Nu, sug'urta qildirganmiz bari. Yo'q, ishim tushmagan. Ha, ishonaman. Yo'q, men o'g'illarim shu bilan shug'ullanadi. Ular ana qilmaydi. Ishonaman, endi hamma qiladi sug'urta. Tezda javob xalq berishdi. Ishonaman. Har ishim tushmagan. Avariya bo'lganda qilib beryapti shekil. Sug'urta deb to'laymiz. Lekin foydalanmaganman. Kim ham ortiqcha yugur-yugur qilishni istaydi? Sug'urta kompaniyalari bu holatga qanday izoh beradi? Aslida mana shunday holatlarda to'lov miqdorlari qanday belgilanadi? Biz mazkur savollar bilan mas'ullarga yuzlandik. Shu transport vositalarini 46 holatda sug'urta shartnomalarimizda barcha shu zararni aniqlashda shartnoma shartlarida belgilab qo'yilgan. Birinchi navbatda avtotransport vositasi baxt qolsa yoki ko'ngil qolsaga uchraganda zararga uchradi. O'sha zararni baholovchi maxsus litsenziyaga ega bo'lgan baholash tashkiloti baholab beradi. Barcha hujjatlarni sug'urta tashkilotiga taqdim etilgandan keyin sug'urta da'volarini ko'rib chiqish departament mutaxassisi tomonidan hujjatlar to'plami o'rganib chiqib, o'z xulosasini beradi. Avtomashin shartnomali shartlarda belgilab qo'yibmiz. Yo'l transport hodisasi yoki ko'ngil hodisasi sodir etilganda avtomashinasi egasi yoki boshqaruvchi shaxs tomonidan 3 kun ichida sug'urta tashkilotiga xabarnoma berishi shart bo'ladi. 3 kundan keyin o'sha ichida xabarnoma olgandan keyin sug'urta tashkilotimiz tomonidan yana Kafil sug'urta MCJ tomonidan 2 kun ichida voqea joyiga chiqilib, o'sha hodisa o'rganib chiqib, dastlabki ma'lumotnoma tuziladi. Hujjatlar, tegishli hujjatlar, shartnoma shartlarida hujjatlar sug'urta qildiruvchilar tomonidan barcha hujjatlar topshirilgan ichida 15 kun davomida ko'rib chiqib, o'shalarni ular vaqtida olib kelmaydi, chunki sudning qarorini kutadi, ular kechib ketadi. O'sha paytda sug'urta tashkilotlari unga o'sha hujjat topshirgandan boshlab agar kamchiligi bo'lsa, xat bilan ofitsialni berib, rasman qo'liga berib qo'yadi. Mana shu hujjatlarni olib kelgandan keyin shu sug'urta da'volarini ko'rib chiqishimizni ma'lum qilamiz deymiz. O'sha sabablar bo'ladi-da, ana birinchi sabab bo'ladi. Hal etishga o'sha asos bo'lib qoladi-da. Fuqarolar tomonidan keyin shu ko'pi shu hujjatni oladidan ketadi. Yuradi, boshqa ish bo'lami, mana bu e'tiborsizlik bo'ladi, hujjatlarni o'z vaqtida taqdim etmagan bo'ladi. Agar o'z vaqtida taqdim etsa, yugurib ortiqcha bo'lmaydi. Sug'urta ham nima, tezroq qancha to'lab bersa, shuncha sug'urtani reklamasi bo'ladi bu yerda-da, ma'lumotlarni noto'g'ri berilishi. Su ataylab mana shartnoma shartimizda ham bor, o'sha rad qilinadi, yolg'on ma'lumotlar berishi. Masalan, pul olish uchun bo'ladi-da endi, yashiradan boshqa joyda hodisa bo'lganda bu yerda registratsiya bo'lmaganda endi nimadir bo'lgan, uni o'zlari biladi, lekin bizda mana shu yerda bo'ldi deb turib hujjat taqdim qilganda biz o'rganganimizda misol uchun boshqacha bo'lib chiqadi-da. Keyin shuning uchun unga уже tushungandan keyin isbotlab berganimizdan keyin o'sha holatda rad bo'lishi mumkin. 100% zarar ko'rib yo yo'q o'g'irlanadigan yoki yonib umuman yo'q bo'ladigan bo'lsa, sug'urta puli o'sha shartnomada kelishgan sug'urta pulini 100% to'lab berishga majburiyatni oladi sug'urtalovchi tomonidan. E'tiborlisi, yurtimizda mazkur soha isloh etilmoqda. Xususan ichki ishlar organlari xodimlari ishtirokisiz yo'l transport hodisasi to'g'risidagi xabarnomani tuzish orqali sug'urta tovonini olish shartlari yangilangani mana shunga yorqin misol. Xo'sh, mazkur yangiliklar nimalardan iborat? Mas'ul vazirlikdan biz mazkur savolga javob oldik. O'zbekiston Respublikasining 711-sonli qonuni qabul qilindi. Unga ko'ra, transport vositalari egalarining fuqarolik javobgarligini majburiy sug'urta qilish to'g'risidagi qonunga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi. Yo'l transport hodisasi to'g'risidagi xabarnoma hodisa joyining o'zida rasmiylashtiriladi. Xabarnomani rasmiylashtirish orqali tergovga qadar tekshiruv harakatlari hamda sud jarayonlari talab etilmaydi. Rasmiylashtirishning o'z talablari mavjud. Bular: hodisa sodir bo'lgan vaqtda haydovchilar o'z o'rnida bo'lishi, haydovchilardan biri o'z aybini tan olishi, hodisa sodir bo'lgan vaqtdan boshlab 4 soat vaqt ichida haydovchilar mastlik holati bor yoki yo'qligini aniqlash maqsadida tekshiruvdan o'tkazilishi zarur. Haydovchilar boshqaruvdagi transport vositalaridan boshqa, ya'ni shaxsiy buyumlarga, atrofdagi hamda yo'l inshootlari, yo'l belgilari, svetoforlar,
Shuningdek, boshqa jihoz va ashyolarga zarar yetmagan bo'lishi shart. Hodisa faqatgina ikkita transport vositasi ishtirokida sodir bo'lgan bo'lishi va tan jarohati bilan bog'liq bo'lmasligi kerak. Hodisa ishtirokchisi hisoblangan ikkala haydovchining ham barcha me'yoriy hujjatlari to'liq bo'lishi talab etiladi. Haydovchilarning barcha me'yoriy hujjatlariga qo'shimcha tarzda narkolog shifokorning mastlik holati bo'yicha bergan xulosasi ham xabarnomaga ilova qilinadi va to'ldiriladi. Imzolangandan so'ng 3 ish kuni mobaynida sug'urtalovchiga topshiriladi. Yo'l transport hodisasi to'g'risidagi xabarnomani to'ldirish tartibi quyidagicha. Hodisa sodir bo'lgan joy. Yil, oy, sana, vaqt. Transport vositalari soni, ishtirokchilarning mastlik holati tekshirilgan yoki yo'qligi, agar guvohlar bo'lsa, ularning ma'lumotlari. Holat Davlat yo'l harakati xavfsizlik xizmati xodim tomonidan rasmiylashtirilgan yoki yo'qligi. Rasmiylashtirilgan bo'lsa, xodimning ko'krak nishon raqami, transport vositasining rusumi, markasi, kuzovning raqami, dvigatel raqami, davlat raqam belgisi, ro'yxatdan o'tkazish to'g'risidagi guvohnomaning seriyasi va raqami. Transport vositasi egasining ism-sharifi, manzili, transport vositasi haydovchisining ism-sharifi, tug'ilgan sanasi, manzili, telefon raqami, haydovchilik guvohnomasining seriyasi va raqami, toifasi, transport vositasiga egalik qilish, foydalanish, tasarruf etish huquqi to'g'risidagi hujjatlar haqida ma'lumotlar, sug'urtalovchi haqida ma'lumotlar, sug'urta polisining seriyasi va raqami, amal qilish sanasi, transport vositasiga shikast yetkazilishidan sug'urtalanganligi yoki yo'qligi, boshlang'ich zarba yetkazilgan joy haqida ma'lumotlar, transport vositasining shikastlanishi holatlari, shikastlangan qismlari tavsiflari va ro'yxati, tomonlarning e'tirozlari, transport vositasi haydovchisining imzosi. Keltirib o'tilgan mazkur bandlar ikkinchi haydovchi tomonidan ham to'ldiriladi va imzolanadi. Yo'l transport hodisasi holatlari yuzasidan keltirilgan bandlarni o'rganib, haydovchilar keragini belgilaydilar. Yo'l transport hodisasining chizmasi aks ettiriladi. Haydovchilar o'rtasida o'zaro kelishmovchilik va nizolar yo'q bo'lsa, imzo orqali tasdiqlanadi. Mazkur xabarnomaning orqa tomonida haydovchilar yo'l transport hodisasining holati bo'yicha o'z izohlarini yozishlari mumkin. Transport vositasi egasi yoki boshqarish huquqiga ega bo'lgan shaxs boshqaruvida bo'lganligi, transport vositasi boshqarishga yaroqliligi yoki yo'qligi. Agar yaroqsiz bo'lsa, transport vositasining turgan joyi. Hodisa joyining fotosurat va video lavhalari xabarnomaga ilova qilinadi. To'ldirilgan xabarnoma haydovchilar tomonidan imzolanadi, to'ldirilgan vaqt hamda ism-sharif ko'rsatilib o'tiladi. Xabarnomani to'ldirish tartibi va asoslari haqida ma'lumotlar ham ko'rsatilib o'tilgan. Xabarnoma sug'urtalovchi tomonidan 15 kun mobaynida o'rganib chiqiladi va sug'urta pulini to'lab berish bo'yicha qaror qabul qilinadi. Yuqorida keltirib o'tilgan talablardan birontasi bajarilmaganda, misol tariqasida mastlik holatini tekshirish o'z vaqtida amalga oshirilmaganda yoki tekshirish natijasida haydovchilardan biri mast deb topilganda, haydovchilarning me'yoriy hujjatlari to'liq bo'lmaganda, transport vositalaridan boshqa ashyolarga, buyumlarga zarar yetgan taqdirda sug'urtalovchi tomonidan xabarnoma bekor qilinadi va to'plangan hujjatlar ichki ishlar organlariga umumiy tartibda ko'rib chiqishlik uchun yuboriladi. Qarorning eng asosiy jihatlaridan biri hodisani rasmiylashtirish jarayonida yo'l patrul xizmati xodimining ishtiroki talab etilmaydi. Yuqorida keltirib o'tilgan talablarning barchasi belgilangan tartibda amalga oshirilgan taqdirda aybdor tomon javobgarlikka tortilmaydi. Olib borilgan tahlillarga ko'ra, respublikamizda sodir bo'layotgan tan jarohati bilan bog'liq bo'lmagan yo'l transport hodisalarining taxminan 35-40% haydovchilar o'zaro kelishib olgan bo'lsa-da, sug'urta tomonidan undirish maqsadida tergovga qadar tekshiruv va sud qarorlari lozimligini inobatga olib, hujjatlarni rasmiylashtirish uchun ichki ishlar organlariga murojaat qilayotganliklari aniqlangan. Qarorni ishlab chiqish va amalga kiritishdan asosiy ko'zlangan maqsad haydovchilarning ortiqcha sarsongarchilik hamda ovoragarchiliklariga chek qo'yishdir. Mazkur qaror 2021 yil 25 noyabr kunidan boshlab kuchga kiradi. Mamlakatimizda sug'urta tizimi joriy etilganiga ham 20 yildan oshdi. Biroq uning biron bir turga aholi hamon ishonmaydi. Nega? Chunki bizda tizim, qonun to'g'ri ishlamaydi. Demak, har qanday yangilikni amaliyotga joriy etishda avval ishlaydigan qonunlar yaratilishi lozim. Balki shunda kutilganidek natija bo'lar.